Assalomu alaykum, Sanjarbek uskanalarining hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning juma kuni, hammaga juma iyo muborak bo'lsin. Biz Farg'ona viloyati 3ko'prik tumani Guliston mahallasidamiz. Fayzullohxon akamizga nasldan novoslarimiz kelibdi. Mashinada endi tushiramiz. Xudo xolasa sizlarga. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida qizil podpisasi tugmachasi bor. Yoki o'zbekchasiga obuna bo'ling. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarni birinchilardan ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Iltimos, kanalimizni obuna qo'llab-quvvatlab, likelar gumilab tursanglar bo'ldi. Fayzulloxon boshlayasizmi? Boshladik. Bo'ldi, chiroyliklar. Shunda ekan biz ham rollashmaymiz, tushunmagan boshlaydik. Hozir yana bir mashina kelyaptimi? 2 mashina keldi. 2 ta kelyapti mana. Isuzu-da. Ularni ham tushiramiz, xudo xolasa mana sekin. Bu yerda 103 ta. 103 ta mi hozir bunda? Fayzulloxon qanaqa bo'ladi bular? Bular aralash bular. Aralash? Avliyo ham bor, Angus ham bor, belgalov ham bor. Hammasidan Angus, belgalov, Griffot hammasidan ekan. Ana shu dalaga haydaymiz hozir. Ana shu mehmonlar kuzatamiz. Ha, Oltariq bozoriga bora olmadik. Xapo emaslar. Mana Oltariq bozorining. O'zim ham endi to'ydan chiqib bormoqchi bo'tirdim. Toylar ham ko'payib ketdi. Xapo emaslar. Bu yerda mana. Sekin-sekin tushiraveramiz endi. Bitta. Hozir bu mashinaga 103 ta sig'ibdi. Endi nima ekan? Haqiqat mol tashiydigan furamiz ekan. Shoshilsin, kelaversin, tez-tez. Xudo xolasa. Postlar yopildimi Fayzulloh, haqiqatdan to'g'rimi? Yo'l yopildimi? To'rkunda o'tdi bu, ha? To'rkunda deganda o'tdi mana. Yo'llar yopildi deyshapti. Lekin o'zim ko'zim bilan ko'rganim yo'q. Juda ko'pchilik aytyapti lekin. Yo'llar yopildi. Yopildi deb. Qani bismillahir rahmanir rahim deb sekin. Angus. Yo'l yurib 4 kunda. 4 kun deganda? Ana bu qola. Ana, sekin vo. Polvonlar. Charchab kelganda mo. Charchab bo'lar 4 kun deganda endi. Charchab bo'lar, ves yo'qotadi baribir. Sanab tushiraverasizlar bu yerdan, xudo xolasa. Haydoring, haydoring. Mana bular qarang, baqvoqdi. Unaqa qattiq urib yormang faqat. Polvonlar. Bular necha kilodan necha kilogacha Fayzulloxon endi bular? Bular 200 kilodan 350 kilo, 300 kilogacha. 250 kilogacha. 300 kilogachami? Bo'ldi. Hozir narxlarni ham aytamiz, telefon nomerlarini Sallohaga qo'yamiz. Mashina muammo yo'q, butun O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor, mashinada muammo yo'q. Kelishilgan narxda qilib beriladi. Endi ketaversin shu yerdan. Yashab to'plaversin. Tushiraveray, tushiraveray, tez, tez. O, shoxlisi ham bor-ku mana. Bu tekli shoxlisi ham bor, lekin polvonlarda shoxli. Polvonlar haqiqatdan to'g'ri, polvonlar ekan. Narxlarni yo'lda qilib berasan-da, bu patiyani ham. Bo'ldi. Xudo xolasa. Qattiq-qattiq gapiraverasiz. Masofam uzoqroq eshitiladi sizga ham. Narxlar arzon. Arzonga beramiz, qachon bo'ladi? 75% go'sht beradi bular. 75%? Bu boshqacha. Ha, bular 60 beradigan bo'lsa, eng zo'ri bu 75% beradi. Bular og'ir ham keladi, o'zimiz jaydarlarga qaraganda. Keladi killaga keyin. Killaga og'ir ham keladi. Chidanda qasi ham bor, hali nima deydi, otirg'i limuzini ham bor. Limuzini ham bormi? Limuzini ham zo'r zot ekan lekin. Mana limuzini ketyapti. Onami? Hammasidan bor. Ha, ketyapti mana. Bitta qaytdan kelyapti, Qozog'istondan kelyapti ular? Ha, Altay. Qozog'iston. Premyo o'tib kelyapti. Qozog'istondan. Mana Anguslarni. Qo'lim qaltirayapti mana sovuqda. Angus ham mana, Angus ham ko'p ekan. Ichida Anguslar ham serob ekan mana. Birinchi qotat tushdi mana, xudo xolasa. Keyin dalada yuraveradi endi bular. Xudo xolasa mana. Ketdi.
Fayzullo narxini aytib ko'ring ularni. Nima qilamiz endi? Narxi. Narxi. Tanlab olishga bo'lsa 8.5 dan. Aha. Agar lashni mash turishini olaman deganmiz 8 dan kami bor. Kiloga 38 ming tortib beraveramiz. 38 ming kelishadigan joyi bormi yo'qmi? Bor. Bor ha? Mana shu. 8-chi, 8 ham kelishadigan joyi bormi? Bor, bor. Bor. Bittangina ko'rib turing, mana ularni biz tayyorlab turamiz. Bo'ldi, tayyorlaveringlar. Aylani ko'rsatib chiqaman. Endi misol uchun 8.5 deyapti, 8 deyapti uni narx aytilaveradi. Siz unga olmaysiz, kelishib, bemalol ko'rib, kelib ko'rib olgan yetmaydi, tanlab olsangiz yaxshi bo'ladi. Misol uchun mana ular 200 kiloga borib qoladi, 200 kilo majaroqlar, pul yengillar bilan tarozga olsangiz ham bo'laveradi. O kattalari bor, polvonlari. Mana buna shoxli ekan, shoxsiz ham bor. Shoxi bor juda kam ekan. Aksariyat nima deydi? To'qol vaniyatlardan ekan. Hurmatli obunachilarni, ikkinchi partiyasini tepadagini tushiryapmiz. Ikkinchi qavatdagilar mana Angusular. Angus nomoslarimiz. Uni o'zi ham boshqacha ekan-a? Nima deydi? Angusmi? Ko'k. Voh, tushlan qarang bularni. Asa charchayapti jonivorlar lekin. Nashlar baqvot ekan. Hamma ham baqvot ekan. Bu sakchiroq ekan. Qizillar haqiqatan baqvot ekan. Juda baqvot ekan lekin. Oyoq kudos qo'yib oldi. Haqiqatan. Ular qaytarib kelamiz. 8 million, 8 million. Semental kelyapti mana to'qolidan. Sementalimiz bu ekan. Bu ola o'zimizdan ketayana qaytib kelgan shekilli. Pandasi ham bor. Panda? Pandaga o'xshaydi haqiqatan. Ho, yuribdi ola. O, ola yuribdi. Ichkarida. Ular mashinadan chiqib, mastrovka tushaklar ekanmi? Uni va shu uzun ekan u. Kelishlar qarang bularni. Mashinasi ham polvon ekanlik. Sementallar ham kelyapti. Tushiryapmiz. O, sekin, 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 sekin. Ali endi sementdan chiqdi-ga? Sementdan. Angus qiz qaytardi. Mana mana. Mana ashlar Angus bular. Angus. Gibrid ekan. Kimga? Ashlar Angusmi? Yo, bular grifot oq qoshlar bular. O, qora Angus. Qaytardi ajri. Asosan rangidan. Mana limuzi, mana shu yomon. Mana shu ham zo'r parvoz ekan lekin. Mana shu va shu zo'r ekan lekin. Ha. Qaysi limuzini? O, sariq ketyapti-yu. Mana ham bittasi bor. Bu gibrid bu. Yo, sekin. Tugadimi Fayzullo, ya tushyaptimi? Ha, tushyapti. Sabr. Shosh, shosh, shosh. Yo, sekin, sekin, sekin. Turg'izing uni, uyg'oting. Uxlab qolgan ekan-da bu. Kros qo'yib yubordi, bu tomonga qarab. Qozindagi mashinaning beti ko'p qolsa, ularni ham sekin-sekin ko'rsataveramiz. Mana shuni umoslar hammasi. Hammasi ko'qqa ketyapti, kros qo'yib yubordi. Nagi mashinalar ham kelsa, tushgandan keyin hammasini bitta joyga to'plab turib, ularni ham suyumga qilamiz. Hammasini bitta qilib oldim. Mana hurmatli obunachilar, hammasi bitta joyga to'planyapti endi, sekin-sekin. Qaytarishdi. Yomon kudos qo'yishyapti lekin. Mana xaridorlar ham o'sha boshlarini tanlash. Mahalladagilar o'z bitta ikkitadan olishni boshlayapti. Shuning uchun sizlarga ham aytaman. Tas-tas nima deydi, ishni qilish kerak. Tanlab-tanlab olinaverish kerak. Uy postlar yopilyapti ekan, hurmatli obunachilar, post yopilyapti deyishyapti. 3 ta mashina o'tibdi. 4 kun deganda.
Nahla kutalı gütmesinden olduğunu oğuluş gerek. Selamun aleyküm. Hoş geldin. Yakışır mısınızlar? Bu düz 3'te de içtim. Ne kadar içtim benimce. Bu düz 3'te ona hazır bittim. Ona uyan bakı var degen. Aynı izleyen bakı var degen. Ona uyan bakı var degen. Ozgun rağı degen bulu degen. Kudumat lobun aslında iki tane makinem ciddi geç kaldı. Ben keçi odama şekilde hazırlayayım da. Bunlar da gelip kurulu uğradım. Mecidde hazır bu düzü 3'te var. Hazır veteriner spor kit yaptı. 4 önce de ait kendik. Eğer 10 tane günge bitti koşu veren de oldu. Hazır ben şimdi yine ne diyemiz? Sözü spotu bilen. Sözü spotu bilen. Ben insan. Koşu veren biz. 10 tane günge neç bilen olsa? Neç boşa ne yapayım? Endi tanlashga bog'liq da u. Tanlashga endi katta-kattasini tanlab olsa. Katta-kattasini tanlab olsa 8 yamni olsa, bitta 8 yamni olsa, 8 yamdan pastda olsa-chi. Unisini ham kelishaveramiz. Kelishaverasa, 10 to'g'inga bitta qo'shib beraman dedingiz-a, kichikroqdan qo'shib beraman dedingiz-a. Bo'ldi mana. Eshitdinglar-a? Berish deganda endi nimasi bo'lmaydi-ku, qo'shib berish. Zaten bitta mol qo'shib beraman. Ha, endi farqi yo'q. Qaysi siz o'zi tanlab qo'shib berasa, bo'ldi. O'zi tanlab qo'shib beraman dedi. Mana shular orasidan. 10 to'g'inga bitta qo'shib beraman deyapti. Xolisi shoxlikdan, xolisi kattasidan, xolisi kichikdan. 8 yildan olganga o'tgan safar shunisini so'ramagan ekanman. Iltimos, kamitani yozib turganda aytib qo'ying. Aha. Hali olmaganlar aralashmasin. Tomoshaq chiqib ketsin. Bo'ldi, mayl. Iltimos, eshitdi kamentdagi olmaganlar yozmasin deyapti. Mayli. Hamma o'zi teng huquqi bor, xohlaganda nimada yozsa, yozishi bo'lsin. Shu hurmatli odamlar, nega 2 ta mashinaga jiddiy kech qoldi? Agarda ha, nima deydi? Shota da bo'laman men ham. Vaqtlar kelib qolsa qaytib kelgan nasibga qilib olamiz. Hozircha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.